Karimda uchta narsa juft kelgan. Bittasi siz ikkinchisini qabul qilmayman degan. Qabul qilmaydi Alloh taolo. Uchta narsa juft. Birinchi juftlik. Atiulloha va atiur rasul degan. Qayerda Allohga itoat qiling degan oyat buyruq kelgan bo'lsa, orqasidan rasulga ham itoat qiling bor. Kim faqat Qur'onga ergashaman desa-yu, sunnatlarni, Rasulullohning hadislarini qabul qilmasa, buni Allohga ergashaman deyishi yolg'on. Bittasi bu. Ikkinchisi va aqimus solata va atuz zakata kelgan. Namozni qoyim qiling, zakotni ado qiling. Bir kishi namoz o'qisa zakot bermasa, zakot bersa namoz o'qimasa, bu ikkalasi ham qabul emas deydi. Uchinchisi va qado robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana degan. An ishkurli va li validayk degan. Menga shukr qil, ota-onangga shukr qil degan. Alloh hukm qildi o'ziga ibodat qilishlikka va ota-onaga yaxshilik.